e'tiboringizga tushishga arziydigan mavzu, sababi bugun voyaga yetmaganlar o'rtasida sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarni tahlil qilamiz. Olimni sovuq qurol bordi, olimni pichoq bordi. Keyin bir bora sanchib oldi. Onamni qattiq sog'inaman, otamni ham. Akam, ukam bor, singlim bor. Qattiq sog'inaman. Juda sog'inib ketdim. Tix. Bemalol hozir sport do'konlariga kirsa, sovuq qurolni xarid qilish mumkin, to'g'rimi? Oilaviy kelishib olib turib, keyin bolani ko'chaga chiqarmaydimi? Bir soat gaplashgandan keyin bo'ldi, butun dunyo qarashi o'zgarib, toba qilardi-da. Toshkent shahridagi 340 ta umumta ta'lim maktabida 356 ta o'tkir tig'li jism olingan. Qasddan odam o'ldirish degan hisoblanadi bu. Hozir ham telefonlar bizga ko'p bo'ladi. Ota-onasiga topshirishingiz mumkin, to'g'rimi? Yo'q, kundalikni o'qimaydi. Chunki o'qituvchi degan maqomi bor. Lekin endi shurada aka, bularga yana qo'ng'iroq bo'lmaydi. Mani bolamni nimaga sen ichki ishlarga berib yubording? Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ro'yxat tomonida berilmaydi. Masalan, ichki nazoratga qachon olinadi? Uni ham tartibi bor. Yangi pichoq sotyapti. Hayron bo'ldim. O'zimni sotuvimni qilib ko'chaga chiqsam, bir guruh bolalar turibdi, o'sha yoqqa yugurib ketdi. Maktab boshlangan bo'lsa, maktabda berilgan vazifalaringizni, darslaringizni qilsangiz bo'lmaydimi? Tungi soat 22:00 dan keyin o'rta oynoviga ketdi, to'g'rimi? Ota-onasi xabari bo'lib turib, bilib turib qo'yib yubordi-ku. Yosh kattalar aytardi, sayoq yursang, tayoq yeysan deb.